Dikkat kılınlar da, kaysi günah insanda başıya nima olib keladi? Ne'matlarni yo'q qiladigan günah haddidan oshishlik. Nadomatni keltiradigan günah qotillik. Nafrat, jazoni keltiradigan günah zulm. Ayblarni ochib qo'yadigan günah aroqxo'rlik. Rizqni to'xtatib qo'yadigan günah. Assalomu alaykum aziz birodarlarim. Videoni keng tarqalishi uchun like bosishni unutmang. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam sababchi bo'lgan qilgan bilan barobardir deganlar. Inshaalloh bu sabab siz ham ajru savoblarga ega bo'lasiz. Vassalomu alaykum va rahmatu. Neme tarqatıp hadiya qamqorluğa çok rahmat. Uquq yetişpegenlerge jardam berge Allah razı bolsun. Daim oşuntup jardam berip jüreversin. Maqtalar bolsun. Allah'ın izni bilen mana sizler tomonidan kelgan kömürlerde juda muhtaj oilalarga tarqatish devam etyapti. Allah taala orunlarını toldurup qo'ygan bolsun. Bunga qanchasi befarq bo'lmasdan, xususan mana jajji ukalarimiz, singillarimiz sovuqda o'tirganlarni o'zimiz guvohi bo'lgan edik. Bunga befarq bo'lmagan mana qayerdan bo'lsa ham o'zlarini yordamlarini qilib kimdir bir qop ko'mir berdi, kimdir produktlarni olib berdi. Bugun alhamdulillah juda ko'pchilikda mana duolarni olyapmiz. Inshaalloh barchalar haqqingizga duo qilib ketyapti. Alloh taolo o'zi sizlarni yaxshiliklar bilan siylagan bo'lsin. Ertaga qiyomat kuni payg'ambar sollallohu alayhi vasallam birga turishlikni Alloh nasib qilgan bo'lsin. Albatta buni ajrini ko'ramiz. Yana shunday muhtoj oilalarga yordam beraman deganlar bo'lsa 704 bilan 79 74 79 telefon nomerlarimiz. Sizlarni shunday bir fondlarda, shunday bir muhtoj oilalarni qo'llab kelayotgan insonlarni Alloh subhanahu va taolo o'z jannatlarida mukofotlasin. Allohga maqtalar bo'lsin. Mana sizlar tomonidan to'plangan ko'mirlar, produktlar inshaalloh o'z egalariga tarqatilib bo'ldi. Bugun mana juma kuni. Allohga hamdlar bo'lsin. Biz doim xizmatdamiz. Bunda oilalar tugadi degan emas. Bugun kunda shunaqa oilalarni ko'ryapmiz. Mana hozir ham telefonlarimiz tinmayapti yanada. Shu qish kunlarida shunday oilalar unutmaysizlar degan umiddamiz. Siz bilan bizning mazhabimizning boshlig'i Abu Hanifa Nomonovni Sobit rahmatullohi alayh aytadiki, Ja'far ibn Muhammaddan ko'ra faqihroq insonni ko'rmaganman. To'rala mazhabning eng ulug' imomi deyilgan imom Abu Hanifa Ja'far Sodiqdan ko'ra faqihroq odamni ko'rmaganman deyapti. Ko'ringlar biz kimning hayotini o'qiyapmiz. Kimlar ularni maqtayapti? Xalifa Ja'far al-Mansur odamlar Ja'far Sodiqni so'ziga ko'p quloq solib, yaxshi ko'rayotganligini ko'rib turib Abu Hanifani chaqirtirdi. Odamlar Ja'far Sodiq bilan fitlanib qopti. O'zingizni masalalaringizdan 40 ta qiyinini to'plab keling dedi. Men shunday qildim dedi. Xalifani huzuriga kirsam 40 ta masalani tayyorlab. Ja'far Sodiq o'tiribdi Xalifa Mansurning oldida. Kirishkizini so'radim, kirdim. Bu kishini taniysizmi deb so'radi Xalifa. Ha, bu Ja'far ibn Muhammad dedim. So'ring savollaringizni dedi. Va men savollarni, masalalarni o'rtaga tashlay boshladim. So'ragan har bitta savolimga Ja'far Sodiq Abu Hanifa aytibdi. Sizlar Hanafilar, bu masalada mana bunday deysizlar. Madina ahli mana bunday deydi. Biz esa mana bunday deymiz deb uchala tarafni fikrini beryapti. Ba'zi masalalarda bizi fikrimizga to'g'ri keladigan aytdi. Ba'zisida Madina ahliga to'g'ri keladigan fatvolarda aytdi. Madina ahlining gapiga to'g'ri kelgan, ba'zida umuman bizga qarshi bo'lgan gaplarda aytdi dedi. Shunday qilib 40 ta masalani so'radim, bironta masalani javobsiz qoldirmadi dedi. So'ngra aytadi Abu Hanifa, axir aytmaganmanmi? Odamlarning eng bilimlisi odamlarning o'rtasidagi ixtiloflarni biladigani. Ya'ni faqat o'zini tarafini ilmini bilmaydi. Unga muxolif bo'lib turgan tomondagi ilmni ham biladi. Ja'far Sodiq mana shunday inson edi. Ja'far Sodiq juda ham hakim inson bo'lgan. U kishining hikmatlaridan ayrimlarni o'qib beraman, aytadigan gap ko'p. Ja'far Sodiqning hikmatlaridan. Diqqat qilinglar-da, qaysi gunoh
insonda boshiga nima olib keladi? Ne'matlarni yo'q qiladigan gunoh haddidan oshishlik. Nadomatni keltiradigan gunoh qotillik. Nafrat jazoni keltiradigan gunoh zulm. Ayblarni ochib qo'yadigan gunoh aroqxo'rlik. Rizqni to'xtatib qo'yadigan gunoh zino. Fanoni shoshiltiradigan gunoh qotiyur rohim. O'limni tezlashtiradigan gunoh qarindosh urug'lar bilan aloqani uzishlik. Duoni rad qiladigan gunoh ota-onaga oq bo'lishlik. Yana u kishining hikmatlaridan idza udifal balao ilal bala kana minal balai afiya. Agar balo ustiga balo kelayotgan bo'lsa, bu keyingi kelayotgan balo afiyat balosi ekan. Ya'ni tugayapti degani bu. Uch xil odamdan hushyor bo'l. Xoyindan, zolimdan va chaqimchidan. Seni foydang uchun xiyonat qilgan kishi seni zararing uchun ham xiyonat qilib qo'yaveradi. Seni foydang uchun birovga zulm qilgan kishi seni zararing uchun ham birovga zulm qilib qo'yaveradi. Seni foydang uchun chaqimchilik qilgan odam seni zararingga ham chaqimchilik qilib qo'yaveradi. Palonchining gapini ko'tarib keldimi? Chaqimchilik qildimi? Xotirjam bo'ling, sizkini ham kimgadir. Qorni to'qligiga shukr qiluvchi inson ro'zador kabidir. Birodarlar, doim ro'za tutolmaymiz, nafr ro'zalar. Lekin shukr keltirib yashaylik-da. Qorni to'qligiga shukr keltirayotgan odam xuddi ro'zadorga o'xshaydi. Afiyatiga shukr qilgan kishi baloga uchragan kishi kabidir. Ya'ni balosiga sabr qilayotgan odamga qancha ajr bo'lsa, afiyatiga shukr qilayotgan insonga ham shuncha bo'ladi. Mujomalatun nasi sulusul aql. Odamlar bilan go'zal muomala qila olishlik aqlning 3dan 1 degan ekan. Odamlar bilan go'zal muomala qilishlik aqlning 3dan 1. Shuning uchun birodarlar, odamlar bilan qilayotgan muomalamizni qarab qo'yaylik. Ja'far as-Sodiq haqida aytilish kerak bo'lgan so'z ko'p. O'z zamonasidagi kibor faqihlarga ustoz bo'lganligi o'zi u kishi uchun yetarli sharaf. Sufyon as-Savri, Abu Hanifadek insonlarga ustoz bo'lgan bu kishi. Ja'far ibn Muhammadning ulug'ligini siri nimada? U zot ilm, taqvo, saxovat, axloq egalari bo'lgan Ahli Baytning oilasida tug'ildi. Ya'ni qarang, Ahli Baytda boshqa odamlar ham bo'lgan, lekin bu kishida qa martabaga erishmagan. Bu ulug' inson ulug' oilada dunyoga keldi. Va shuni o'zi bilan kifoyalanmadi. O'zini usta qattiq ishladi. Ilmga qattiq harakat qildi. Nafsini jilovladi, nafsiga odob berdi. Demak, bu kishining ulug'ligining siri birinchisi oilasida, xos shart-sharoitda va o'zini usta qattiq ishlaganligida. Mana shu 3 ta narsani saraymiz bu kishining hayotida ulug'likka yetalab chiqqan sabablar qatorida. Demak, oilaning yaxshi bo'lishi kifoya qilmas ekan ulug' inson bo'lishga. Kimdir sizga xos tarbiya berayotganligi ham kifoya qilmas ekan. Siz o'zingizga bog'liga bo'lgan mehnatni ham qilishingiz kerak bo'ladi. Ja'far ibn Muhammad, Ja'far as-Sodiqdan Alloh rozi bo'lsin. Siz bilan bizlarga ummatning ulug'laridan bo'lgan mana shunday insonlardan ibrat olishni nasib qilgan bo'lsin. Aqulu qawli hada va astagfirullohi li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi ta'ala.